سكينة. qishning sovug'i ketib, bahorning iliq nurlari tarala boshladi. Mahallaning oxiridagi uyda istiqomat qiluvchi Bahrom aka, ayoli Gulzira opa, o'g'li Jahongirlarning uyida doimgi muammo. Qachon o'g'lini uylantiradi-yu, Gulzira opa kelinli bo'lib, o'g'lini ham baxti iqbolini ko'rish nasib qiladi. O'g'il esa beparvo, aslida u allaqachon o'zligini yo'qotgan. Maktabni bitirmasidan ko'chaning to'porlariga qo'shilib, sigareta cheksa-da, otasining qattiq qo'lligidan qo'rqib, qilmishlarini berkitib yurardi. Yagona farzand bo'lgani uchunmi, ota-onasi erkinlik bergan ko'ngliga qarab, hattoki shu kungacha onasining erkasi bo'lib kelmoqda edi. Yoshligidan dadasi qancha pul so'rasa, ayamay berar, lekin hamon o'g'li nazarida otasi qattiq qo'l ko'rinardi. Afsuski, bu holdagi tarbiya Jahongirga salbiy ta'sir qildi. Do'stlariga qo'shilib buzuq yo'llardan tap tortmas, eng achinarlisi holat shu darajagacha bordiki, diniy e'tiqodidan ham kechib yubordi. Yana nima sabab deysizmi? Ijtimoiy tarmoqlardagi kaltafahmlarning gap-so'zlaridan. Bir kuni dadasiga turli bahonalar qilib uyga kech keldi. Ichib olgan, mast, gap o'qmas holda. Doimgidek klubda do'stlari bilan ko'ngil xushlik qilgan. Otasi bolaning ahvolini ko'rib, "Qayerlarda, nima qilib yuribsan, ahmoq? Sizga nima? Menga nima? Hey noshud, otangman, otang." Bola qoshini chimirdi. "Hali shuncha katta qilganimga javobing shumi?" deya tarsaki tushirmoqchi edi hamki, xotini to'xtatib dod solib urmasligini so'radi. Bahrom aka ayolini ham so'ka ketdi. Seni deb shunday bo'ldi. Seni tarbiyang shu dedi qo'lini pesh qilib, yo'qot buni ko'zimdan. Jahl ustida ko'chaga chiqib ketdi. Gulzira opa ortidan yugurib to'xtatmoqchi bo'ldi, ulgurmadi. Qaytib kirib zarda bilan o'g'lining xonasiga kirdi. "Bu nima qiliq? Uyalmaysanmi? Yoshing 20 dan oshdi. Do'stlaring uylanib, bir oilani boshi bo'lib uyiga non olib kiryapti. Sen nima qilyapsan, nodon?" "Bas qiling, oyi. Hozir boshim yorilib ketadi," deya o'zini yostiqqa otdi. "Shunaqa bo'ladi-da, ichganingdan keyin," dedi-yu, bolasiga rahmi kelib, ko'zi to'la yosh chiqib ketdi. Xonasiga kirib, chuqur o'yladi. Ertalabgacha mijja qoqmadi bechora. Biroz vaqt o'tgach, eri ham avzoyi buzuq kirib keldi. Gulzira opa darhol kutib olib, suv uzatdi. Ikkovlari ham toliqqan, bir-birlarga endi nima qilamiz degan ma'noda qarar edi. Gulzira opa gap boshladi. "Dadasi, ortiqcha erkinlik berganimizning natijasi bu. Balki, nima balki? Uylantirib qo'ysak, mas'uliyat his qilib, uyim joyim deb qolar. Ayni shu yoshda bo'lsa nima deysiz?" "Ha, to'g'ri aytasan. Nima, biror nomzoding bormi?" "Ha, ha, bor. Anchadan buyon qo'shni mahalladagi Inobat ayaning nevarasini ko'z ostimga olib qo'yganman. Voy biram esli xushli, aqlli, husni xulqi joyida, quli ham shirin ekan. O'sha kuni mahalla ayollari o'rtasida gap bo'lganda, navbat ularnikiga kelib, borsak shunaqa chiroyli kutib olishdi. Xullas, menga juda yoqdi, dadajonisi." "Ha, o'ylab ko'rish kerak. Axir nimasini o'ylaysiz? Bunday mahalda gazini bosish kerak. Endi birov ilib ketmasin deyman-da, qolaversa Jahongirimizni ham bir yo'lga boshlar." "Ha, unda sen sovchilikka bor. Gaplash, u yog'i bir gap bo'lar. Xo'p bo'ladi, dadajonisi, albatta, inshaalloh yo'q demaydilar." Ushbu suhbatdan so'ng ikkalasini ham ko'ngli joyiga tushdi shekilli, Bahrom aka xotirjam dam oldi. Gulzira opa esa oldindan to'y rejalarini o'ylay ketdi. Tong otdi. Shosha-pisha turmush o'rtog'ini ishga kuzatib, o'ziga qarab qo'liga tugun ushlab olgan Gulzirapa qo'shnisi Hilola xola bilan sovchilikka bordilar. Inobat aya iliq kutib oldi va kelgan mehmonlarni uyning to'riga chorladi. Gulzirapa so'rashib bo'lgach cho'zib o'tirmadi-da, maqsadga o'ta qoldi. Qizi borning nozi bor deganlaridek, Inobat aya ham biroz gapni aylantirdi-da, axiri rozi bo'lgandek, nevarasi bilan Jahongir ko'rsin, gaplashsin, bir-biriga yoqadimi, yo'qmi,
bilsin degan fikrini o'rtaga tashladi. Uchrashuv kuni qiz yigit ko'rishdi. Qiz hijob o'ragan, nurli yuzi qizarar, kam gapirib, xuddi aybi bordek ko'zi yerdan uzilmasdi. Jahongir esa aksa, betartib, so'zlarini ham tartibga solmagan, lekin nima bo'lganda ham Fatimani oldida o'zini aqlli tutishga urinardi. Unga Fatima yoqdi. Shundan so'ng ota-onalar yig'ilib patir sindirdi. Qonunan nikohlandi. Lekin Jahongirni bir narsa tashvishga qo'yardi. Nikoh o'qiydigan domla talab qiladigan kalima, chunki uning xudosizligini hech kim bilmasdi. Fatima ham xudosizga turmushga chiqayotganidan bexabar edi. Oxiri Jahongir til uchida aytib qo'yaveraman-da, kim bilib o'tiribdi dedi o'ziga o'zi. Shunday bo'ldi ham. Nikoh kuni kalima keltirdi. Fatimadan mahrga nima berilishini so'rashdi. Shunda u menga uyidan bir kutubxona tashkillashtirib, ichini saviyali kitoblar bilan to'ldirib bersa, bahoyat xursand bo'laman dedi. Uning so'zlari domlani xursand qildi. Jahongirning aqli shoshdi va rozi bo'ldi. Mana shar'an ham nikohlandilar. To'ylari bo'ldi. Hayotlari yaxshi o'tar, kundan kunga Jahongirning Fatimaga hurmati ortib boraverardi. O'zi va'da qilganidek, unga kutubxona tashkil qildi. Ichini Fatima istagandek kitoblar bilan to'ldirdi. Fatima bo'sh vaqtlari shu yerda kitob mutolaa qilardi. Lekin negadir ko'ngli g'ash. Aniqrog'i erining namoz o'qimasligi, juma namozlariga chiqmasligi kofirona hayoti yurak bag'rini ezardi. Duolarida albatta qalbini iymon nuri bilan to'ldirishini so'rar, lekin Jahongir bu zahmatlarni qadrlamasdi. Qanday ham qadrlasin? Boshi biror marta sajdaga tegmagan, Qur'onni ochib ham ko'rmagan. Astag'firulloh. U hanuz Fatimaga xudosizligini aytmagan, negaki uni yo'qotishdan qo'rqardi. Axir yana shunday qizni topish osonmi? Yarim tunda kelsa ham samimiy tabassum bilan kutib oladigan, hurmat qiladigan, zehni bilan ko'p masalalarda Jahongirga ko'maklashib, bir qancha ayblarni yashiradigan, ota-onasini xizmatlarini ko'ngilday qilib, uyining farishtasi bo'lib ulgurgan Fatimadan ayrilishga ko'zi qiymasdi. Seshanba kuni u vaqtliroq ishdan qaytdi. Uyiga kirar ekan Fatimaning go'zal tilovati qulog'iga chalindi. Qanchalar go'zal. U Ar-Rohman surasini o'qirdi. Eshik oldida tinglab turarkan, qalbi yumshab, xayolga cho'mib ostonada turib qolganini ham sezmadi. Shunda birdan Fatima chiqib qoldi. "Iye, assalomu alaykum, yaxshi keldingizmi?" "Va alaykum assalom, rahmat." "Nega ostonada turibsiz? Ichkariga kiring. Men hozir choy qo'yaman." Jahongir ichkariga kirdi. Cheti qayrilgan joynamoz va stol ustida turgan Qur'onni ko'rib, oldiga bormoqchi bo'ldi-yu, Fatima kirib qoldi. Bu orada xudosizligi esiga tushib, xayollarini jamladi. Choyni xo'plar ekan, Fatima bilan biroz suhbatlashgisi kelib so'radi. "Bugun qanday kitob o'qidingiz?" "Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlari haqida." "Yaxshi. Agar izn bersangiz, o'qiganlarimni sizga ham bayon etsam. Fikrlaringiz bilan lutf aylasangiz." Jahongir dovdirab qoldi. Nima deyishini bilmay, mayli deya qoldi. Shunda Fatima unga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqlarida, u ko'rsatgan hidoyat nuri haqida, ummatlari uchun har nega tayyor bo'lgani, unga nisbatan yomon munosabatda bo'lganlarga ham go'zal o'rnak ila yechim qilganini so'zlar ekan, Jahongirning qalbini shu kungacha tuymagan hislar qurshab oldi. Bu hislar unga shunday taskin bo'ldiki, islomga qiziqishi ortib qoldi. Axir 25 yil hissiz yashash qanday og'irligini bir o'ylab ko'ring. Shu hissizlik oqibati to'porilarga qo'shilib tamaki chekmadimi? Shu hissizligi tufayli tarbiyasi buzilib nuqson ortmadimi? Fatima uni hayotga qaytardi. Uning nur yuzli Fatimasi. O'sha kun u musulmon bo'lishi kerakligini, Allohsiz hech kim ekanini anglab yetdi. Endi o'sha mudhish sirni Fatimaga aytishdan qo'rqmaydi. Baxtiyorligidan yuzidan tabassum arimaydi. Ammo unga hayot bergan Fatima. Erta tongda Fatimadan avval turib tahorat ola boshladi. So'ng Fatimaning huzuriga kirib,
Sizda muhim bir gapim bor azizam. Qanday gap ekan begim? Meni kechiring. Oldingizda vijdonim qiynalib yashashdan charchadim. Ochiqroq gapiring. Nima bo'ldi o'zi? Nega bunday deyapsiz? Gul yuzligim. Men xudosiz odamman. Siz bilan turmush qurganimdan beri xudosiz yashadim. Buni avvalida aytolmaganimning sababi sizni yo'qotishdan, ayrilib qolishdan qo'rqdim. Lekin bugun siz tufayli Allohni tanidim. Islomga muhabbatim paydo bo'ldi. Bularning hammasiga sizning xulqingiz, mening illatlarimga qilgan go'zal sabringiz, oliy himmatligingiz sabab bo'ldi. Siz orqali Robbimga muhabbat qo'ydim. Mening hidoyatim sababchisi sizsiz. Ichimni tirnab kelgan haqiqat shu edi. Endi men ortiq xudosiz yasholmasligimni tushunib yetdim. Siz esa Allohning menga bergan hidoyati bo'ldingiz. Umrimning oxirigacha meni yonimda bo'lishingizni istayman. Ushbu kutilmagan gaplarni eshitayotgan Fatimaning ko'zlari namlandi. Masha Alloh begim. Robbim o'zi mehribon va karami keng zot. Parvardigorning o'zi tavba qilsang, kechiraman deb tursa-yu, meni kechirmasligim mumkin bo'larmidi? Keling, endi shahodat keltirib, musulmonligingizni ayting. Men birinchi guvohingiz bo'lay dedi. Shunda Jahongir Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasululloh deya shahodat kalimasini keltirdi. Undan so'ng ikkovlari ham bomdod namozini, Jahongirning ilk hidoyat namozini o'qidilar. Alloh taolo kimni hidoyat qilmoqchi bo'lsa, ana o'shanigina to'g'ri yo'lga yo'llab qo'yur. U hakim va chevar zotdir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Sakina.